senga qara. Yog'liq qina baliqlar ularni to'xtatishi aniq. Olg'a zobit. Buni qara-ya. Kovalski, ma'lumot. Janob, jiddiy muammo. Kapitan Chantel Dubois. Monako hayvonlar boshqaruvidan. Ish tajribasi benuqson. Boshqa yerga ketyapmiz, Marti. Marti El Schumacher deyaver. Sendagi Schumacher go'rga tiqadi. Undan ko'ra kamaringni taqib ol. Agar rulda bo'lsam, himoya kamarini taqardim. Keyingi safar. Bugun meni galim. Tanishmay rulni menga ber. Hoy, hoy, hoy. Kech qolding, birodar. Menga qarama. Janjallashayotganimizni ham yo'lga qarang. Jim, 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 jim. Assalomu alaykum, xonim. Muammolar bormi? Salom. Tezlik yetishmayapti. Kovalskiyning nukleyar reaktorini ishga solish vaqti keldi. Nukleyar reaktormi? Nukli dedim. U tomda. Menimcha u tayyor emas. Uran yetarlicha emas. Uning kuchi bizga ta'sir etishi mumkinmi yo'qmi bilmadim. Juda yaxshi. Yaxshi, Marti, u ortimizda qolib ketdi. Balki endi tezlikni tushunarsan. Olmayman, bu yerda tormoz yo'q. Tormoz yo'q. Tarif ketil ojiz. Hammangiz qayerga ketyapsiz o'zi? Men uchayapman. Men uchayapman. Men birinchi uchuvchi maymunman. Qo'yel. Bu uyga ketish yo'l emas. Ha, qizaloq. Hamma maymunlar zanjirdan tepaga. Banani o'q otadi tayyorla. Avval bularni tepaga chiqarib yuboraylik, bo'la qolinglar tepaga. Tezroq, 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 tezroq. Hammaga ich chiqsa banan! Chayqal! Chayqal! Bu xonimcha asabimga tegishni boshlayapti. Uni daf qil, Mort. Ezroq bo'l. Ushlab tur. Ehtiyot bo'l, Aleks, bu xir tintak ekan. Xavotirlanma, Marti. Ana kutildik, ozodlik. Nafas olyapman. Arrivar, Dubois. O'yin o'ynamoqchimisan? Bo'lmasa boshladik.